Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videorolikda sizga O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Zikr Muhammadjonov haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Qantar bo'lsangiz videoni boshladik. Zikr Muhammadjonov 1921-yilning 1-yanvar sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan. Zikr Muhammadjonov maktabni tamomlagach 17 yoshida, aniqrog'i 1938-yilda Hamza teatri, hozirgi O'zbek milliy akademiya drama teatrida aktyor sifatida ishlay boshlaydi. Ikkinchi jahon urushidan keyin, aniqrog'i 1946-yilda u Toshkent teatr va rasomchilik san'at institutiga o'qishga kirib, 1949-yilda institutni tamomlaydi. Zikr Muhammadjonov kinoda o'z faoliyatini 1951-yildan boshlagan. Zikr Muhammadjonov teatrda 50dan oshiq spektakllarda rollar ijro etgan bo'lib, uni mashhur qilgan spektakllari Jaloliddin Manguberdi, Mirzo Ulug'bek, O'tgan kunlar, Alisher Navoiy va boshqa spektakldagi rollaridir. Zikr Muhammadjonov umri davomida juda ko'plab o'zbek va jahon kinolarida suratga tushib obro' qozonadi. Zikr Muhammadjonov mashhur qilgan filmi General Rahimov filmidagi Sobir Rahimov obrazidir. Zikr Muhammadjonovga 1956-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 1964-yilda esa O'zbekiston xalq artisti, 1977-yilga kelib esa SSR xalq artisti unvoni beriladi. 1994-yilga kelib Do'stlik orderi, 1996-yilda Shuhrat medali, 1998-yilga kelib esa buyuk xizmatlari uchun orderlar bilan taqdirlanadi. 2003-yilga kelib esa u O'zbekiston qahramoni unvoniga ega bo'ladi. Zikr Muhammadjonov umri davomida 60ga yaqin filmlarga suratga tushgan bo'lib, 50dan oshiq spektakllarga rollar ijro etgan. Zikr Muhammadjonov 2012-yilning 23 avgust sanasida 91 yoshda Toshkent shahrida vafot etadi. Do'stlar, Zikr Muhammadjonov haqidagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Videoda xato va kamchiliklar uchun sizlardan uzr so'raymiz. Video yoqsa kanalimizga qo'shiling va like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.